qabrda bo'ladigan yani. savol javoblar robbing kim robbimiz olloh dining qaysi dinim islom payg'ambaring kim payg'ambarim muhammad sollallohu alayhi vasallam kitobing qaysi kitobim qur'onu karim tilaging nima tilagim iymon qiblang qaysi qiblam kabatulloh millating qaysi ibrohim halidulloh millati mazhabing qaysi imomi azam abu hanifa mazhabi do'stlaring kim do'stlarim chahoriyorlar ular kimlar abu Bakr siddiq Hazrat umar hazrati usmon Ali dir. qachondan beri musulmonsan alimisoqdan beri alim isoqnimi alloh taolo ruhimizni yaratib ulardan fa'da olgan kun e'tiqoding qaysi ahli sunnat val jamoat e'tiqodi kimni yaxshi ko'rasan alloh taoloni undan keyincha payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamni undan keyinchi ota onamni undan keyinchi barcha mo'minlarni seni kim yaratgan olloh taolo nima uchun yaratgan o'ziga ibodat qilish uchun ibodat degani nima ibodat ollohning aytganlari uchun iymon kalimasini ayt la ilaha illolloh muhammadu rasululloh ma'nosi nima ollohdan o'zga iloh yo'q va muhammad sollallohu alayhi vasallam uning elchisi ekanligiga guvohlik beraman